Bo'ldi, zapislar yonida. Avvalambor barchaga assalomu alaykum. YouTube'dan kuzatayotganlar, bizni mana shu jonli darslarimizda ishtirok etishni xohlasangiz, Telegram sahifamga a'zo bo'ling. YouTube'da kommentariya qismida Telegram kanalimni manzili berilgan va mana shunaqa jonli energiyani bizdan qabul qilib olishingiz mumkin. Demak, boshladik. Siz o'zgarish uchun qaror qiling. Nima uchun mana shu mavzuni tanladim? Nima uchun mana shu mavzuda so'z yuritayapman? Siz o'zgarish uchun qaror qilishingiz lozim. Nima sababdan? Chunki bizni hayotimizdagi natijalar, bizni hayotimizdagi jarayonlar qarorlarimizdan keyin kelib chiqadi. Nimaga? Bilasizmi? Masalan deylik, siz biron bir mashina sotib olmoqchisiz. Mashinani qanday olasiz? O'zingizdan o'zingiz borib sotib olasizmi? Yo'q. Siz mashinaga ega bo'lish uchun avvalambor qaror qabul qilasiz. Ya'ni men mana shu mashinani egasiga aylanishni xohlayman, qaror qabul qildim deysiz. Xuddi shunaqa siz agarda qaror qabul qilmasangiz, siz yakuniy bitta to'xtamga kelish ko'nikmasini shakllantirmasangiz, ikkilanishli hayotda, ikkilanishlar bilan yashashda davom etadigan bo'lsangiz, afsuski bu ikkilanishlar sizga foyda olib kelmaydi. Tushunyapsizmi? O'shaning uchun ham o'zgarish uchun qaror qabul qilishimiz lozim. Bu nima degani? Masalan deylik, hayotimizda bo'layotgan har qanday voqea hodisani biz o'z qarorlarimiz va fikrlarimiz orqali hayotimizga jalb qilamiz va mana shu voqealarni shakllantiramiz. Demak, nima qilishimiz kerak? Biz natijalarga chiqishni va yuqori darajada o'zgarishlarga ega bo'lishni istaymizmi? Qaror qabul qilamiz. Xo'sh, qarorlarimiz nimalardan kelib chiqadi? Avvalambor fikrlardan kelib chiqadi. Agarda sizda fikrlar o'zgarmas ekan, hayotingiz ham hech qanaqasiga o'zgarmasdan natijalarsiz qoladi va siz natijaga chiqa olmaysiz. Mana shuni ikkita quloqingiz bilan tinglab oling. Fikrlar sizda o'zgarmas ekan, hayotingizda hech qanaqa natija bo'lmaydi. Fikrlar deganda bu nima degani? Kundalik hayot tarzimizda biz ishlatadigan ko'p fikrlar, ya'ni biz ishlatadigan salbiymi, ijobiymi fikrlar bizni hayotimizda o'z natijasini beradi. Masalan, bizni hayotimizda ko'pchilik insonlar davlatni ayblashga odatlanib ketgan. Masalan, o'zim ham suhbatlarga borganimda, fikr almashganimda, voy, davlatdagilar yomon bo'lib ketdi, bizdan pul undirishyapti, bizni qarzga kiritib yuborishyapti, hayotimiz qiyin bo'lib ketyapti. Mana shu kabi fikrlarni judayam ko'p marotaba eshitadigan bo'ldim. Lekin hammasi ham asoslimi? Afsuski, asosli emas. Nima sababdan? Chunki insonni o'zida fikr o'zgarmas ekan, tepadagilar ming harakat qilgani bilan sizni hayotingizni yaxshilashga hech qanaqa natijalar sizda sodir bo'lmaydi. Mana shuni bilib olishingiz lozim. Tushunarli-ya? Chunki ko'pchilik insonlar mas'uliyatni zimmasiga ola olmaydi. Mas'uliyat o'z zimmangizda bo'lmas ekan, azizlar, natija ham sizda bo'lmaydi. Bundan xulosa shuki, miyangizdagi fikrlarni o'zgartiring va natijalarga ega bo'ling. Masalan, fikrni o'zini qonuniyati bor. Xo'sh, bu qanday qonuniyat? Fikr plus energiya barobar natija. Masalan, fikr: pulim juda kam. Siz mana shu fikrga yopishib oldingiz. Meni pulim kam, men katta pullarni topolmayapman, menda daromadlar kam deya mana shu fikrni miyangizda ushlab oldingiz. Yopishqoq fikrga siz ishonib qoldingiz va mana shu fikrni miyangizda judayam ko'p ushlash oqibatida bir daqiqa. Mana shu fikrni miyangizda judayam ko'p ushlash oqibatida hayotingizdagi jarayonlarni salbiylashtirib yuborishingiz mumkin. Tushunarli-ya? Ya'ni kim, mana shu pulim juda kam degan fikr sizda yomon his tuyg'ularini keltirib chiqaradi. Masalan, yomon his tuyg'u bu nima? Pulim kam, qo'rquv. Ya'ni pulingiz kamligini o'ylaganingizda, pulingiz kamligini aytganingizda ichkaridan qo'rquvlar paydo bo'ladi. Bizni ongimiz juda ham ko'p marotaba takrorlayman. Google bizni ongimizga qaysi fikrni bersangiz, o'sha fikrga loyiq bo'lgan, o'sha fikrni ildiziga tayyor bo'lgan hissiyotni beradi bizga. Va natijada nima bo'ladi? Barobar pulsizlik bo'ladi. Chunki fikr plus energiya bu yaratuvchilik jarayoni.
Masalan biz fikir va virus energiyani birlashtirsak, bizni niyatlarimizga tomon diqqatimiz ketayotgan bo'ladi. Biz nimani ko'p o'ylasak, nima haqida his qilsak, o'sha narsa bizni hayotimizda juda ham ko'p sodir bo'ladi. Ha, pulim juda kam deyapsizmi? Yomon his tuyg'u va pulsizlik. Omadim kelmayapti deyapsizmi? Yomon his tuyg'u va omadsizlik. Mana shunaqa jarayonlar sizda juda ko'p sodir bo'lishdan boshlaydi. Shuni miyangizda saqlab qoling. Keyingisi, hayotda bitta qonun bor. O'sha qoida va qonunni bilib olib amal qilsangiz, natijalar o'zini uzoq kuttirmaydi. Xo'sh, mana shu qonunni kim bilishni istaydi? Izohlarda yozib yuborsin. Kim mana shu qonunni bilishni istaydi? Iltimos, izohlarda yozib yuboringlar. Men. Demak, ko'pchilik istar ekan. Bu qonun hayotimizda ish beradigan qonunlardan bittasi. Olish uchun berish qonuni. Ya'ni olish uchun berish kerak. Bu nima degani? Hayotda mana shu qonun ishlaydi, aziz do'stlar. Olish uchun berish qonuni. Bu qonun hayotimizda juda ham ko'p ishlaydi. Hozir sizga misollar keltiraman. Albatta, misollar orqali siz tushunchaga ega bo'lasiz. Xo'p, talaba bo'lishni istaysizmi? Talaba bo'lishni, abituriyentlikdan chiqib, oliy o'quv yurtida o'qib, ilmga ega bo'lishni istaysizmi? Ha, istaysiz. Ko'p pul topishnichi? Albatta istaysiz. Hayotingizni o'zgartirishnichi? Hayotingizni o'zgartirishnichi? Albatta, buni ham istaysiz. Xohlaysiz. Ichki xohishlar juda kuchli. Nima qilasiz? Talaba bo'lish uchun ilmga vaqt ajratasiz ko'proq. Do'stlar bilan o'yin kulgudan voz kechasiz. Kechki sayrlar, bekorchi suhbatlarni yig'ishtirasiz. Telefon o'yinlariga e'tibor bermaysiz. Faqat e'tiboringiz o'qish, tayyorgarlik ko'rish bo'ldi. Mana shu jarayonlar sizni talaba bo'lishingizni ta'minlaydi. Birinchisi, ikkinchisi, ko'p pul topishnichi. Albatta, ko'p pul topishni hammamiz istaymiz. Hammamiz xohlaymiz. Demak, ko'p pul topish uchun ehson berish kerak. Insonlarga foyda keltiradigan odam bo'lishingiz kerak. Qanchalik ko'p insonga foyda keltirsangiz, shunchalik ko'p daromadingiz oshishni boshlaydi. Keyingi qadam, hayotingizni o'zgartirishnichi. Albatta, hayotni o'zgartirish uchun odatlarni o'zgartirish kerak. O'zingizdagi fikrlarni o'zgartirish kerak va ko'proq amaliyot qilish kerak. Hayotni o'zgartirish qonuniyatlarini o'rganing. Endi sizlar ham hayotda biron bir natijaga chiqqansiz, har biringiz. Va mana shu natijaga chiqish uchun bilasizmi nima bo'lgan? Nimadandir voz kechgansiz. Mana shu natijani olish uchun nimanidir bergansiz bu hayotda. Ko'proq o'qib, ilm olib, oliy o'quv yurtiga kirgansiz. Buning uchun nima qilgansiz? Siz ta'lim olgansiz, bilim olgansiz. Mana shu natijaga chiqish uchun siz vaqtingizni ajratgansiz. Mana shuning oqibatida siz natijalarga chiqayapsiz. Talaba bo'ldingiz yoki ko'p pul topish uchun umringizni sarflayapsiz, vaqtingizni sarflayapsiz va ko'proq pul topyapsiz. Ehson beryapsiz, foyda keltiryapsiz. Bu hayotni qonuniyati mana shunday. Sabablarga bog'langan bu hayot, bu dunyo. Agarda biz bitta sababni qilmasak, natijaga chiqa olmaymiz. Natijani sababini qilishingiz kerak. Quruq o'tirganingiz bilan, hech narsa qilmaganingiz bilan hech qanaqa natija bo'lmaydi hayotingizda. Shuni yaxshilab bilib oling. Xo'p. Hayotda har bir natijani o'z to'lovi bor. Buni yodingizda saqlang. Agar hamma ishimni to'lovsiz amalga oshiraman desangiz, o'rtadagi balans buziladi. Bu dunyoda har bir qiladigan ishimizni to'lovi bor. Xuddi mana dunyoda yashayapmiz, harakat qilyapmiz. Mana shu muqaddas dinimizda ham yozilgan. Agar gunoh qilsak, gunohning ham jazosi bor. Xuddi shunaqa biron bir narsaga, biron bir natijaga erishmoqchimizmi, uni to'lovini to'lashimiz kerak. Uni to'lovi esa qaysidir sababga bog'langan bo'ladi. Agar shu ishlarni, shu sabablarni qilmasangiz, bo'ldi. Natijaga chiqmasdan yuraverasiz. Fikr qiling, fikr yuriting azizlar. Tushunarliya. Endi sizni botqoqdan kimdir qutqarib olib chiqmaydi. Sizni hayotingizni hech kim o'zgartirmaydi. Aksincha, o'zingiz harakat qilib, hayot darajangizni o'zgartirasiz. Tushunyapsizmi?
o'zingiz harakat qilib, yana takrorlayman, hayot darajangizni o'zgartirasiz. Boshqachasiga iloji yo'q umuman. Shuni yodingizda saqlang. Endi sizlarga bitta bepul praktika tayyorlagandim. Nima deysizlar? Shu praktikani bersammikan sizga? Bepul praktika tayyorlab qo'ygandim endi. Negativlar bo'yicha praktika edi bu. Bersammikan, yo'qmikan? Amaliyot qiladiganlar bormikan? Agar amaliyot qiladiganlar bo'lsa, balki berarman. Agar amaliyot qilmaydiganlar bo'lsa, bilmadim. Ko'proq praktikalarimni amaliyot qiladiganlar uchun tayyorlayapman. Bepul mutlaqo hech qanaqa to'lovi yo'q. Bemalol bepul mazza qilib bajarasiz, faqat bajarsangiz. Tushunarli-ya? Xabering bo'ldi, beramiz, mayli. Intiluvchilar uchun o'ylaymanki, mana shu yerda nechta odam yozgan bo'lsa, ertaga amaliyot qilgan bo'ladi. Lekin shukronali praktikasini berganimda ko'pchilik amaliyot qilmadi. Chunki uni to'lovi yo'qda. Uni to'lovini qilganingizda, o'h, yotib olib bo'lsa ham amaliyot qilardingiz. Demak, boshlaymiz. Xo'p. Shunday ekan, azizlar, bugundan o'zingizdagi kamida 10 ta negativ fikrni o'zgartirishdan ishni boshlaymiz. Ha, 10 ta. Boshida 50 ta demoqchi edim, lekin 10 tani o'zi yetar ekan. 50 taga erinchoqlik qiladi ko'pchilik. Tushunarli-ya? Nima qilamiz bugun? Birinchi qadam negativlarni aniqlaysiz. O'zingizdagi negativlarni. Harom, iflos, yaramas, jallod, ajal, yana boshqa so'zlar. Endi bu yerda qo'pollarni ham kiritdim. Nima uchun? Chunki bizning nutqimizda bor mana shunaqa so'zlar. Bizning nutqimizda bo'layapti mana shunaqa so'zlar. Mana shularni o'zgartiring. Chunki fikr plus energiya barobar natija. Mana shu fikrlar sizning hayotingizni buzayapti. Sizning hayotingizni to'g'ri relsdan chiqarib yuboryapti. Bizga bunaqa hayot kerak emas. Bizga natijali hayot kerak. Shuning uchun mana shu fikrlarni o'zgartiring azizlar, negativlarni. Ikkinchidan, xo'p, biz mana shu negativlarni aniqlab daftarga yozganimizdan keyin nima qilamiz? Ushbu so'zlarni yaxshi fikrlar bilan almashtiramiz. Ezgulik, yaxshilik, halollik. Masalan, shunaqa vaziyat bo'lib qoladi sizda. Bilasizmi qanday vaziyat? Mana shu yaramas, jallod, iflos degan so'zlarni ishlatishga majbur bo'lib qolasiz. O'sha vaziyatda mana bu yangi topilgan ijobiy so'zlarni, ezgulik, yaxshilik, halollik, o'shalarni yozish, o'shalarni ongingizga muhrlab gapirish orqali o'zgartirasiz fikrlaringizni. Masalan, deylik, kimgadir jallod, yaramassan, poraxo'rsan deb emas, yaxshi fikrlar bilan javob berasiz. Tushunarli-ya? Yaxshi fikrlarni yo'naltirasiz insonlarga. Kimnidir o'ylasangiz ham mana shu sizga foyda olib keladi inshaalloh. Keyingisin, har doim kunning oxirida, har kuningizni oxirida bitta ijobiy ishingizdan faxrlaning va daftarga yozing. Masalan, bugungi kun davomida qanday ijobiy ish qildingiz? 10 ming so'm ehson berdingizmi? Bu ham faxrlanadigan ish. Uylarni toza saranjom sarishta qildingizmi? Bu ham faxrlanadigan ish. O'z ustingizda ishlab 5 sahifa kitob o'qidingizmi? Bu ham faxrlanadigan ish. 1000 ta istig'for aytdingizmi? Bu ham faxrlanadigan ish. Mana shu jarayonlarni siz yozib borishingiz talab etiladi. Xulosa o'rnida bitta narsani aytib o'taman. Har kuni o'zgarib boring, faqat 1%dan. Har kuni o'zgarib boring 1%. Bizga birdaniga o'zgarish kerak emas. Bizga birdaniga o'zgarish agar bo'ladigan bo'lsa, bizning hayotimizda bilasizmi qanaqa jarayonlar bo'ladi? Bizning hayotimizda buzilish jarayonlari bo'ladi. Agarda birdaniga o'zgarish qiladigan bo'lsak, tushunarli-ya? O'shaning uchun aziz do'stlar, birdaniga o'zgarishlarga e'tibor qaratmang. Kuniga 1%dan o'zgarib boring. Tushunarli-ya? Sizga beradigan bepul metodikam mana shu edi. Tushunarli-ya? Xo'p, demak demak, sizlarga ma'qul keldimi bugungi beradigan metodlarim? Bugungi sizga beradigan metodlarim tushunarli va ma'qul bo'ldimi? YouTube'dagilar ham albatta kuzatishadi. Tushunarli, ha. Bo'ldi, xursandman. Endi aziz do'stlar, qimmat kurslarimda bilaman, ishtirok eta olmaydiganlar ham bor. Bilaman, chegirma bersam ham ishtirok eta olmaganlar bor oraylardan. O'shaning uchun mana shu insonlarni men imkoniyat qilib beraman yana Ho'oponopono deb nomlangan bir kunlik darsligimga. Hali reklamalarini ham kanalimizda ko'rasiz. Ho'oponopono bir kunlik darsligimda sizni kutib qolaman. Nimaga? Chunki juda ham zo'r darslik. Keling, o'rganing, o'qing. Tushunarli-ya, bu juda ham zo'r. Ho'oponopono tarixini o'rganasiz bu darsimda.
bloklarni yechish texnikasini o'rganasiz, shablon metodini o'rganasiz, universal tarzda bloklarni yechish qo'llanmasi, istaklarga nisbatan usulni qo'llash, Robert Coxonni ziyo musiqasi orqali ongni dasturlash bo'yicha bilimlarni o'rganasiz. Tushunarli ya? Mana sizga beradigan metodlarim. Demak, narxlar atigi 65 ming. Agar shu 65 mingga ham siz nima desam ekan, o'zingizni qiynab, mana shu menga to'r kelmas ekan, tushiring, bepul qiling deydigan bo'lsangiz, afsuski hali o'sish davri kelmabdi. Chunki bu uslublar, bilasizmi, boshqalarda 500 dollardan sotilyapti. Men sizlarga 500 dollarga bermayapman buni. Juda ham arzonga beryapman. Foydalanib qoling. Bo'lmasa ertaga kech bo'ladi. Tushunarli-ya? O'shaning uchun mana shu darsligimda sizni kutib qolaman. Hozircha mana shu edi.